Hamaga salomsiz, foydali uz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Inson miyasida Wi-Fi topildi. Sheffield universiteti olimlarining ta'kidlashicha, inson miyasida inson his-tuyg'ularining simsiz skaneri ishlar ekan. Bu skaner Wi-Fi simsiz aloqa kabi ishlardi. Olimlarning fikricha, bosh miyadagi to'lqinli jarayonlar atrof muhit va odamlarning ijtimoiy faolligi va xatti-harakatlarini o'rganib, inson haqida tasavvurni shakllantiradi. Inson miyasi ichidagi to'lqinlar faolligini mos kelganda, ular nafaqat bir to'lqinda muloqot qilishga qodir bo'ladilar, balki guruh bo'lib ma'lum musiqiy yoki diniy yig'ilishlarga tashrif buyurishlari mumkin. Misol uchun, miya aloqasining bu turi turli o'yinlar ishtirokchilariga yordam beradi. Bosh miya faolligi ularga raqib harakatlarini tezda tahlil qilib, o'yin jarayoni bilan bog'liq ma'lum harakatlarni bajarishga buyruqlar beradi. Olimlarning ta'kidlashicha, guruhiy miya faolligi ayniqsa qiziqdir. Aynan shu jihat sababli qiziqishlar bo'yicha guruhlar miya faolligi bir-biriga yaqin odamlarni birlashtiruvchi ijodiy uyushmalar, klublar va boshqa ko'plab ijtimoiy tuzilmalar vujudga keladi. Agarda sizga kanalimiz yoqqan bo'lsa, unda obuna bo'lishni unutmang.